Assalomu alaykum, hurmatli suhbatdoshim. Men psixiatr, psixoterapevt, psixolog Zebinuz Ahmedovaman va bizning Psixomet 24 klinikamizni qoshida Psixa School, ya'ni psixologik o'qish maskani ham mavjud. Ayniqsa bu onlayn platformada bo'lsa. Bugungi darsimizda biz sizning o'smirdan, o'smir farzanddan nima farqingiz bor degan savolga javob beramiz. Demak, hamma narsa bizni doskamizda, doskada xuddi maktabda o'qigandek tushuntirish osonligi uchun doskaga o'tamiz. Demak, siz hurmatli ota-ona, ota-ona bilan sizni farzandingiz aytaylik o'smir bo'ldi. O'smir bilan ota-onani nima farqi bor? Keling shu savolga javob berib ko'ring. Siz bilan o'smirni nima farqi bor? O'smir bilan sizni bitta farqingiz bor. Sizning ichki meningiz shakllanib bo'lgan, o'smirning ichki meni esa endi shakllanmoqda. Mana farqingiz. O'smir kimman? Qachon? Qayerda? Qanday qilib? Nima uchun? Qanday erishaman? Degan savollarga javob bergan bo'lsa, siz bu savollarga xato, to'g'ri, kam, ko'p javob berib bo'lgansiz. Mana farqingiz. Ya'ni kattalarni ichki meni shakllanib bo'lgan bo'ladi. Bu har doim to'g'ri emas. Kimdirdiki kemtik, kimdirdiki bo'rtgan, kimdiki to'g'ri, kimdiki qoraygan, kimdirdiki yaltirab ketgan, hammaniki har xil. Ya'ni bu joyda biz korreksiyaga ishlaymiz. Ya'ni mana shu ichki meni bilan o'zi hayoti davomida jamiyat, tarbiya, vaziyatlar shakllantirgan mana bu menni yaxshi yashash uchun endi o'sha inson nimalarnidir o'zgartiradi. Nimalarnidir o'zgartiradi. Nimalarga anaqa kiritadi, o'zgarish kiritadi, nimalarni ko'paytiradi, nimalarni kamaytiradi, nimalargadir qo'shimcha qiladi, nimalardir psixologni chaqirib, "Ey hurmatli psixolog, menga biror narsani o'rgatgin. Ey hurmatli psixolog, ey hurmatli kitob" mani o'zgartir deydi. Mana katta odam psixologiyasi. U shakllangan menini hayotga adaptatsiya qiladi. Shakllangan menidan foydalanadi. Shakllanib bo'lgan meninidan quvonch ko'radi. Shakllanib bo'lgan menidan xatolik aziyat chekadi. O'smir esa shakllantirish menini paydo qilish chog'ida qiynalishlarga erishadi. Shakllanmagan menini shakllantirish uchun qiynaladi. Shakllanmagan menini shakllantirish uchun qo'llab-quvvatlash qidiradi. U shakllanmagan menini to'g'rilash uchun, o'shani o'zi xohlagandek qilish uchun yoki birovlar xohlagandek bo'lishi uchun harakat qilib ko'radi va mana o'smir psixologiyasi va mana kattalar psixologiyasi. Demak, o'smir psixologiyasi bilan ishlash murakkab. Demak, o'smir psixologiyasi bilan ishlaganda o'smirni meni to'laqonli bo'lib shakllanishiga imkon bor. Mana shu menda shakllanishi katta odamdan, ota-onadan o'smirni ajralib chiqishi bilan amalga oshiriladi. Mana shu katta inson, mana ota-ona, ota-onaning ichida bola mana shunday 3 yoshida, 2 yoshida ichida bo'ladi. Yelkasida bo'ladi, qo'lida bo'ladi. Ovqat yegizadi, hali ovqat yeyolmaydi, hali gaplasha olmaydi va bir kunmas bir kun mana bu ota-onadan o'smir ajrab chiqib kattalashishni boshlaydi. O'zini meni shakllanib, qaysidir menlari qaysidir bilmagan narsalari ota-ona qaramligida, qaramog'ida qoladi. Qo'llab-quvvatlashida qoladi. Mana shu joy hali mana ajrab chiqish joyi, separatsiya. Mana men shakllanyapti. O'smir meni shakllanyapti. Endi men nima? U men degani o'zi nima u?
mende men tushunchasini qanday tushuntirsam de mana abrakadabra yo bo'lib qoldi endi to'g'rilaymiz. Ay inson men yo bo'lmaydi. Uni faqatgina to'g'rilash mumkin, uni yarqiratish mumkin, uni kuchli qilish mumkin. Mana shu haqda biroz gaplashamiz. Demak, inson meni u bilgan dunyo va bilmagan dunyoni uning ichiga, ongiga, ongostiga kiritilgan informatsiyalar yig'indisidir. Ya'ni men kimman? Men o'tmishda kimman? Men bugun kimman? Men bugun Men bugun kimman? Men ertaga kim bo'laman? Bu o'smirni vaqtga munosabat. Ya'ni insonni nimalargadir munosabatlari uni ichki meni hisoblanadi. Shakllantirgan informatsiyalar va o'sha informatsiyalarning ichida qana qilib yashayman degan savolga javob o'sha insonni shakllangan sxemalari hisoblanadi. Aytaylik. Demak, men shunda oson yo'lni tanladim. Internetdan sizga o'sha o'smir meni haqida tayyor ma'lumotni tushuntirib bermoqchiman. Demak, bolani, o'smirni o'zini kimligi haqida qiyofasi paydo bo'ladi. Ya'ni qiyofa. Men kimman qiyofasini. Vaqt bo'yicha tushuntirdim. Vaqtga nisbatan men kimman? O'tmishda kim bo'lganman? Bugun kimman? Ertaga kimman qiyofasi. Undan keyin men hissiyotlarim qanday? Men fikrlashim, meni harakatlarim qanaqa? Qanaqa harakatchanman? Qanaqa harakatdagi insonman? Qanaqa mening fikrlashim bor? Men o'tmishda, hozir, kelajakda kimman? Real o'zim bilan o'zimga tashqaridan qarab o'zimni real qanday baho beraman? Qaysi sifatlarim kam? Qaysi sifatlarim ko'p? Ideal men bo'lish uchun meni idealim kim? Men qanday bo'lsam ki, men bundan ham kuchli, balkim ota-onamga o'xshaydigan, balkim qo'shniga o'xshaydigan, balkim ustozimga o'xshaydigan, balkim televideniyadagi bir aytaylik ashxonachiga o'xshaydigan, balkim bir kasbi bor insonga o'xshaydigan qaysi idealdaman? Qaysi orzu umidlarim? Qaysi yetisha olmaydigan fikrlarim bor? Nima qo'limdan keladi? Nimani istayman? Nimani qilishim kerak? Meni yaxshi qo'limdan keladigan narsalar nima? Nimalarni yomon qilganman? Maktabda o'zimni qanday tutaman? Uyda kimman? Ko'chada o'zimni qanday harakatlantiraman? Erkak sifatida men kimman? Yoki men qiz bola sifatida kimman? Men qonun oldida O'zbekiston fuqarosi sifatida qanday huquqlarim, qanday meni hujjatlarim, qanday meni yuridik menga berilgan qonunlar bor? Men oilamda kimman? Qanday o'rnim bor? Bola sifatida qanchalik men bolaman? Ichimda ota-onamni qanday bergan, menga bergan ota-onaligi menda, qanday ota-onaligi menda mavjud? Men katta odam sifatida o'zimni qanday ko'ra olaman? Qanaqa ehtiyojlarim bor? Qanaqa sifatlarim bor? Qanaqa irodam bor? Nimalarga bardoshim yetadi? Nimalarga o'zimni unday olaman? Mana shu savollarga qisqa lo'nda javob tarzida, hamma javoblarni shakllantirgan tarzida insonning ichida o'zini hissiy qiyofasi paydo bo'ladi.
tasavvuri o'zini baland, kelishgan, kimlari yarashgan yoki bo'yi past, hali o'zidan ayb topgan, aytaylik gapira olmaydigan, qizarib ketadigan, o'rtoqlari yo'q, o'zi xorg'in, yugura olmaydigan, charchab qoladigan, gapini topib gapira olmaydigan, miyasi ishlamaydigan, xotirasi past yoki xotirasi o'tkir, o'rtoqlari tayin, ota-onasi qo'llab-quvvatlovchi qaysi bir bolasi miyasida bor? Uni oldin bilish kerak buni otini. Biz bolangizni testdan o'tkazish deyiladi. Uni otini bilish kerak. Uni ichidagi gaplarni shakllantirish kerak. Buni otini sizning farzandingizni ichki sifatlarini shakllantirish deyiladi. Biz sizni farzandingiz bilan. Ichki menini kuchli, zahlana oladigan, o'zidan faxrlana oladigan inson sifatida tarbiyalashingizga resurs taqdim etamiz. Faqat sizga emas, farzandingizga ham. U o'zining sifatlariga tayana oladi. U o'zidagi qobiliyatga suyana oladi. Uni atrofidagilar bilan yaxshi kommunikatsiyalar, munosabatlar o'rnata oladi. O'rtoq topa oladi. Ota-onasiga tushuntirib ayta oladi. O'zining istaklarini o'ziga tushuntirib ayta oladi. Mana sizni farzandiga beradigan tarbiyangizni nomi. Bizga murojaat qilsangiz, nima qo'limizdan keladi? Biz sizga onlayn platformadagi darslarimiz taqdim etamiz. Bu darslar video tarzida bo'lib, bu videolarni farzandingiz ko'rib, siz ko'rganingizdan keyin savol-javob tarzida onlayn darslar tashkil qilamiz. Bizning o'smir psixologiyasiga kirib kelayotgan yo'nalishimiz albatta sizga yordam beradi. Bizga murojaat qiling. 90lik 3922289 Telegramdan murojaat qiling. 95lik 166-26-62 raqami. Bizni rasmiy sahifamizga murojaat qilib, qanaqa kurslar bor ekan? Bu kurslarda aniq nimalarni bolam o'qir ekan degan savolingizga aniq javobimiz ham bor. Buning uchun kurslar degan sahifani ochasiz va aytaylik sizga kerak bo'lgan aloqachi bolam kursini ochganingizdan keyin mana shu kursni ochganingizdan keyin qanday olib boriladi? Natijalari qanday bo'ladi? Bu bolalarga kimlar dars beradi? Bu darsda nimalar, qaysi darslar olib boriladi? Birinchi modul. Bolani yaxshi o'qimasligi sabablari va o'sha sabablarni aniqlash. Masalan, nima qilish kerak? Qanday yechim berish kerak? Bolani yaxshi o'qish uchun qanaqa to'siqlar bor? Nima qilish kerak? Aytaylik, bolaga o'ziga ishonch kursi. Aytaylik, bolaga o'ziga ishonch kursini taklif qilayapmiz deylik. Bolani o'ziga ishonch kursi da qanaqa modullar bor? O'ziga ishonish nima degani, o'ziga baho berish nima degani, o'ziga past baho berganlar nima qilishadi? Har bitta modulni darslarini bizlarga taklif qilyapmiz, taqdim qilyapmiz. Avval o'rganing. Nima bilimga ega bo'ladi? Bundan qanday natija oladi farzandim? Albatta, o'smir uchun o'smir psixologiyasi, o'smir o'zini shakllantirishi, yuksalishi uchun berilayotgan darslardan foydalaning. Albatta katta natijaga erishasiz. Buning oqibatida farzandingiz yaxshi o'qiy oladigan, kim bo'lishini bila oladigan, qaysi kasbga yo'nalishini bila oladigan,
o'zining qanaqa sifatlari, qobiliyatlari, iqtidorligi borligi haqida qo'llab-quvvatlash uchun kimlardan qanday yordam olish kerak, qanday darslarni o'qish kerak, qanaqa ustozdan to'g'ri bilim ola bilish kerak, olgan bilimini qayerda, qachon, qanday qilib amalga oshirish kerak, tatbiq qilish kerak hayotga, mashq haqida aniq bilim olib, o'ziga ishongan o'smirni shakllantira olasiz. Bizga murojaat qiling.